8 336 000 bilan boshlaymiz, jigar. Hammaga assalomu alaykum. Xo'sh, 3 ta 8 Starsdamiz. Har doimgidek hammamizga, albatta o'zimizga kattaroq omadni tilab. Voy jalab, bitta ходка da adashib bosganim yomon o'xshab berdi, lekin borku. Охуительный boshlanish, вообще пиздец yomon. Mana, summaga qaramay tarsillatib bosyapman, jalab, o'xshab bersa bor. Voy. Настрой ni iti bo'ldi-ku ertalabdan, yaxshi. Xo'sh, 8 336 bilan boshladik. 3 8 Starsdan bilan bomba настрой, огонь. Hammaga yaxshi kayfiyat, yaxshi настрой tilayman. O, qani? Voy jalab, tushirib nima qilasan summani? Boshlanish пиздец boshlandi, lekin hozir ham mana. Так, agar mana shu o'yin o'xshab bersa, do'stlar, YouTube kanalga joylayman. Agar mana shu o'yin o'xshab bersa, так, 4 kun, 5 kunda YouTube kanalga joylaganimdan keyin, 4 kundan keyin yoki 5 kun ichida eng zo'r kommentlar, eng ko'p kommentlar orasida g'olib bo'ladi. Albatta, YouTubega yozganingizdan tashqari Telegram kanalga ham obuna bo'lgan bo'lishingiz shart. Gazini bosamiz, agar o'yin o'xshab bersa bo'ldi, tamom. Bang'illatib, portlatib, aktivni yorib tashlaymiz. Qani? Xullas, eng zo'r komment yozgan, eng ko'p komment yozgan 3 ta odamga 200 dan, keyin 4 ta odamga 100 dan priz bor. 5 kun ichida. Shunda YouTube kanalga joylayman. Voy, shunaqangi мощный xlar berib tashlayapti-ku, блядь, gap bilan bo'lib chalg'ib qolyapman. Ancha bo'ldi scratch kartani ko'rmagandim borku. Buni azarti пиздец, lekin yomon, judayam yomon. Vampirniki boshqa, блядь, kristalniki boshqa. Scratch kartaniki вообще iti. Apple Fortune bor, zarikchalar onasini yemsin, вообще пиздец tiqib tashlaydi azartga borku, хует qilib qolasiz qanaqa qilib azartga kirib qolganingizga. O'shaning uchun, блядь, ебать, bang'illatmaysanmi kattaroq summani, блядь. Jalab. Hechqisi yo'q. Короче, bu qilayotgan ishim bilan hech kimni hech nimaga chorlamayman. Qani? Yaxshi. Tirsillatib o'xshab berdi. 25 mingga tushiramiz. Bitta urdik, qochding, urding, qochding, блядь. Ебать, mana shunaqa payt 2,5 millionga bir qo'yib olsang bormi, блядь, 25 million нахуй. Пушка пиздец beradi borku. На нахуй yana. Onajonini yemsin, пушка вообще. Scratch kartani kunimi deyman-da bugun a. Qani? Azartni ham iti bo'ladi-da. Summa ko'tarildimi, пиздец azart yonadi borku. Yomon, juda yomon azart. Ket. Ya, нихуя, boyagidek u bitta o'xshab beradimi devdim borku. Tirs нахуй, stavkani yarmini tiqib yuboribman ay boya, бля. Birinchi ход dan a. Yep. Qani? Xullas, do'stlar, agar o'xshasa, o'yin o'xshasa bo'ldi, tayyor bo'ling. Qani, 400 mingga. Tirsillat jalab. Mana shu durbinchalar tushib yuborsa bormi, yomon qiladi borku, telba qilib tashlaydi. Agar 1-2 millionda durbin ushlab olsangiz, ushlab olsam yomon qilardim. Mana shu уже o'yinni o'ylab topgan insonni topsam, вообще пиздец ini chiqarardim, lekin borku, bu azartni enasini emdirib yuborgan borku. Enajonini emdirib yuborgan, блядь. Ko'pchilik yozadilar, o'ynab bering, bular bizga ham o'rgating, va kuponchalar, yabayt, kuponchalar qanday qilib qilinadi? Do'stlar, qilmaydigan odamlarga, o'ynamaydigan odamlar o'ynamasin buni. O'ynab ko'rmagan insonlar. Chunki azart pizdец yomon narsa, o'shaning uchun hech kimga maslahat qilmayman. Bitta kirib oldingizmi, xuy chiqasiz keyin. Jalab, mana shunga bilad 6 million 400 mingga, bila 4 millionga 60 million bo'lardi. Itvatcha bilad. Bitta xodga oldindan ko'rishning imkoni bo'lganda vashi pizdец qilib tashlasa bo'lardi borku. Qani? Yomon qilib tashlayapti lekin scratch karta pizdец. Vaqtida kirib qoldimmi deymanda, a tak vaqtida kirmasang любой kontora, любой strategiyani, любой taktikani ko'ttini yirtib tashlaydi borku, yechib tashlaydi. Chakki emas, 37 million naxuy. Tak, chiqib mana shunaqa joyda azartni vaqtida to'xtatgan inson vashi pizdец eng aqlli inson bo'ladi-ku. Do'stlar, hali ham obuna bo'lmay kuzatayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, обязательно. Telegram kanalga ham. Yana bitta. Qani joningdan o'xshadi-ku. Mana 8 million bo'lsa ham vashi cho'tki gap. Qani? Bala. Bir xursand bo'laylik ey. Qani, от души qilib ber. От души o'yin bo'lsin прямо, сука, ko'ttini gapirtirib yuborgin bugun bitta. Yaxshi. Shunaqa bitta-bitta urib qochsam, olib qochsang yo normalniy, lekin подряд berilib qolsang pizdesing chiqaradi borku, voy. Oxirgi paytlarda kontoralar pizdес oqizyapti, to'g'risini aytsam, yomon minusga tiqib tashladi, onasini emsin. Yepa. Oldingi videolarda, ko'p kommentlar yozilgan. Bilad million million pul yutasan, bilad 100 dollargina tarqataman deysan. Yebayt, man nixuya себе. Ular o'sha million million pulni yutishdan oldin qancha million million pul yutqazib ham qo'yganman-da, do'stlar. Uni hech kim ko'rmagan lekin. Nixuya uni yutqazishni hamma ham biladi, yutishni lekin nixuya biladi. Yutishni vaqti mana biladi, suka oqizib tashlayapti уже ko't biladi, orqaga tortib ketyapti. Yaxshi mana langarchalar qutqarib yuboryapti borku, to'g'risi. Azart pizdец yomon narsa, o'shaning uchun hech kimga maslahat qilmayman. Qani, qani, ozgina. 40 ming so'm bilan ham normalniy urib olsa bo'ladi borku, berib tursa. Так что mana shunaqa gaplar, nixuya, qancha ko'pchilik bilad login, parol, ID hammasini tashlashadi ichida pullari bilan, nixuya bilad o'ynab berish yo'q. Chunki naxuy kerak emas u siz pulingiz yo boshqa sizda, voy, it bilad yana gap bilan bo'lib sizni pulingizni ko'paytirib beraman deb yo'qotib yuborish ham hech gap emas-da. Qani nixuya себе bilad. Ay. Ko'taradigan vaqti ekan jallab. Hechqisi yo'q. Qani bitta ko'ramizmi? Охуительный. Chotki o'xshab beryapti mana shu borku, har bitta qo'yganda bitta langar chiqib beryapti, bo'ldi, shu bilan qaytaryapti. Yebayt, mana shunaqa payti bilan qo'yib yuborganda boya, ah. Bilan постоянно qo'yib qo'yging keladi katta summadan, lekin appasni juda ham pizdец oqizib qo'yishi mumkin borku. Bitta jalab qani. Ko'tlik qilma faqat. Yaxshi, uchinchisida. Voy бля. Yaxshi. Охуительный. Охуительный. Qani. Chakki emas, 40 mingga 600 ming. Ебать, mana shu ham пиздец beradi bor-ku, romchalar itini chiqarib yuboradi, блядь. Ko'tini gapirtirib gapirtirib yuboradi bor-ku. 60 million 981 ming bo'ldi. Так, chiqib surib yuborsa ham bo'ladi mana shu joyda, lekin azart пиздец yongan уже do'stlar. Chiqib dam olib, dam olib, dam olib, dam olib. Scratch karta yomon qilyapti lekin bugun bor-ku. Ozgina, ozgina ko'rib yuboray deb oxiri yaxshi bo'lsa bo'ldi bor-ku, to'g'risini aytsam. Qani, ебать. Qani мощностьdan ko'tlik qilma jigar, bilaman berasan-ku. 8 yaxshi, mana shuni kutgandik. 10x прям пушка. Ko'tini gapirtiradi bor-ku, блядь. Eng gapirtiradigani, блядь. Rom bor, пушка bor mana shu, блядь. Durbinni hali ushlab ko'r. Ay, сундук 6x beradi нахуй, блядь. Ko'tini gapirtiradi сундук ham bor-ku, блядь. 480 ming va 40 mingga. 6x. На нахуй, блядь. Berib tashlayapti lekin от души прям. Jalab azart yomonda, qarang, 60 dan 86 ga chiqdi, блядь, to'xtatib surib yuborsa ham bo'ladi. Yu lekin блядь, to'xta, ozgina o'ynay deydi, блядь. Qani. Bitta ko'tarib uradigan vaqtiga keldimi deymanda. Ебать. Banglatib подряд berib tashlayapti-ku bu. Dam olamiz ozgina. Hali ham obuna bo'lmay kuzatayotganlarga obuna bo'lib qo'yishni aytamiz. Chunki bular mana shunaqa azartni ko'tini yoradigan o'yinlar faqat bizda. От души harakat qilib, от души поддержкада turgan do'stlarga ham поддержка bizdan bo'ladi. Faqat просто так tarqatmaymiz do'stlar. Ko'pchilik просто так tarqat deb yozadi, блядь. Yo'q, нихуя yutuq bo'lmagan payti. Ебать, qani. Бля, mana shu кораблик lar ham tushib yuborsa bormi, iti bo'ladi bor-ku занос ni. Просто так tarqat, tarqat deb yozadilar. Yo'q, нихуя do'stlar, просто так tarqatilmaydi. Хотя бы yutuq, yutuqda qandaydir bir ozgina shartlar bo'lsa ham, ya joningdan. Faqat baribir minusda. Qani. Gapirtir, бля. Сука, oqizding-ku. Yaxshi. Man постоянно shu qotib qoldim-da. Ебать, man qaychilar ham yomon qiladi, man pichoq bilan push anavi. Qani. Сука. Yomon qilyapti lekin. Qani. Блядь. Пиздец, sezyapman, bir narsa bo'lishi kerak bor-ku. Qani. Yaxshi. Охуительный. 32 million. 94. Бля, yomon anavi qildi lekin, oqizib tashlaydimi deb. 94, 94, бля. Ozgina, ozgina. Qani, jigar. Ozgina qarashib olsang ancha muammolar bo'ladi hal. Shuncha o'zing yaratgan muammolar o'zing hal qilgin degan payti bo'ladi. Qani. Ozgina qo'shish kerak. Azartni yondirib bilan oqizib yubormasa bo'ldi bor-ku. Чёткий. Охуительный mana shu bilan pichoq bilan пушка cha deymi nima bu, бля, ko'tini yorib yubording прям. Бля, do'stlar, mana shu joyda to'xtataman, u yog'iga блядь нахуй kerak emas. Agar bo'ladigan yutuq bo'lsa ham, mana shu bugunga, hozirgi yetadi, нахуй. От души o'yin bo'ldi. Hammaga mana shunday kutilmagan yutuqlarni tilab qolaman. Обязательно kanallarimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang и kommentni portlatamiz. Eng zo'r kommentlar bilan eng ko'p kommentga 5 kun ichida davom qiladi. Обязательно Telegram kanalga ham obuna bo'lgan bo'lishi kerak. Uchta eng zo'riga 200 dan, to'rttasiga qolgan 100 dan. Gazini bosamiz, portlatib tashlaymiz. Hammaga omad, salomat bo'linglar, charchamanglar, sog' bo'ling.